muhabbetning sarayı keng ekan. Yo'lni yo'qotdim-ku. Asrlik tosh yangliq bu xatarli yo'lda qotdim-ku. Ah, ajab dunyo ekan bu ishq dunyosi. Ayo do'stlar, bu dunyo deb u dunyoni bahosiz pulga sotdim-ku. Qarang qanday ta'sirli, fojiali satrlar. U mana bu dunyoni deb u dunyoni sotdim-ku deyapti. Ya'ni men haligi yolg'on oyalarga ishonib qoldim-ku degan gaplarini aytyapti. Ko'zingga ko'ringan sarobni edi. Men shunga aldanib tog'larmi oshdim? Sevgimning bog'chasi xarobmi edi? Shu bog'cha ichida yo'lmi adashdim? Nega men sezmadim? O't emasmidi? Shu o't ichidagi men emasmidim? Ka'bamga osilgan but emasmidi? Butni tangri degan men emasmidim? Men uni xayoli, totli bir sevish, ilohiy bir muhabbat, ishq bilan sevdim. Oh, endi bildimki, barchasi xayol. Barchasi bir totli rohat tush ekan. Ket, yo'qol. Ko'zimdan haqiqat yo'qol. Bag'rimga botmoqda og'uli tikan. Chindan-dan men bugun yolg'izmi qoldim? Chindan-da u o'tli sevgi bitdimi? Qarang, qanchalik iztirob chekyapti cho'lpon. Uni orzulari, uni istaklari, uni harakatlari hammasi ko'z o'ngida barbod bo'lyapti. Shundan keyin cho'lpon kabi jaddidlar, millatning olimlari, oydinlari ustidan sekin asta mana shu millatni boshini yo'q qilish. O'zi umuman shu paytda shunday davr boshlanadiki, bu nafaqat bizda, umuman shu Rossiya chegarasida shuni hududiga kirgan butun mamlakatlarda millatni oydinlari uning boshlari kesilishga, yo'q qilishga tushiladi. Chunki ular ya'ni fikrlaydida. U fikrlashda mosuvo qilish kerak xalqni. Xuddi shunday bu jarayon bizda ham boshlanadi. Abdulla Qodiriy, Fitrat, Minavar qori, Behbudiy shunga o'xshagan va juda ko'p Botu shunga o'xshagan ko'p-ko'p shoir, yozuvchi olimlarimiz sekin-asta taqibga solina boshlaydi. Mana buni his qilib, mana bu satrlarni bitadi cho'lpon. Bog'lar yana sarg'aydi. To'kildi. Yana bo'shliq. Qushlar yana top-top qochadir. Qarg'a faqat shod. Har narsada bir qayg'u qadar rangi so'lishlik ichdangina tinsizgina bir narsada dot. Nechun ochildi ko'zim, qayga qochdi uyqularim, bu uyg'onishda to'lib toshdi, oshdi qayg'ularim. Bo'layotgan ishlarni, bu tala to'plarni anglagani sari u eng dahshatlisi, u nafaqat shu tizimni boshqarib turgan odamlar tomonidan, hatto o'zini yaqin do'stlari, ba'zi yozuvchilar, ba'zi shoirlar tomonidan ham ta'qibga tusha boshlaydi. Nimaga? Mana shundan keyin mana bunday satrlar bitilgan. Mana shularni men sizlarga o'qib bermoqchiman, juda ta'sirli she'r. Ko'nglimda yig'lagan malaklar
Kimler? Sharqning onalari, juvonlarimi? Qarshimda ingragan bu jonlar kimlar? Qullar o'lkasining insonlarimi? Mana yana uni o'lkasi, yana qullar o'lkasi bo'lib qolyapti. Na uchun ularning tovushlarida o'tgan asrlarning ohangi yig'lar. Na uchun yozmishning o'ynashlarinda har yurish ko'nglimni nishtardek tig'lar. Kenglik xayollari uchdimi ko'kka? Butun umidlarini yovlarmi ko'mdi? Mangu tutqunlikka kirdim o'lka. Hayolda porlagan shamlarmi so'ndi? Bunday satrlarni azizlar, vijdonli, mard, qo'rqmas shoirlargina, insonlargina bitadi. U mana yana qullar, qullik boshlanyaptimi? Yana mangu tutqunlikka kiryaptimi? Qorong'u kunlarga tushyaptimi? O'lkam deb yana faryod ko'taryapti. Ogohlantiryapti. Xalqni o'ziga qarashga, ogoh bo'lishga, tirayroq bo'lishga she'rlari orqali, qurol bilan emas, she'rlari so'zi orqali undayapti ularni uyg'otmoqchi. Ey tog'lari ko'klarga salom bergan zo'r o'lka, nega uning boshi uzra quyuq bulut ko'lanka? Uning erkin tuprog'ida hech haqqi yo'q xo'jalar. Nega uni bir qul kabi qizg'anmasdan yanchalar? Nega tag'in tanlarida qanchilarning kulishi? Nega ular turmushida umidlarning o'lishi? Nega yolg'iz qon bo'lmishdir ulushi? Nega buncha umidsizdir turishi? Va juda afsus bilan mana bu satrlarni bitadi. Juda afsus bilan. Hatto o'zlarini o'sha yondosh do'stlariga ham, befarq qolgan xalqiga ham, balki ularni fikrida qandaydir bir uyg'onish holatini paydo qilishni istaydimi, umid qiladimi? Nima uchun ko'zlarida tutashguvchi olov yo'q? Nima uchun tunlarida bo'ralarning qorni to'q? Nima uchun g'azabini uyg'otmaydi og'u o'q? Nima uchun borlig'ida bu daraja buzg'unlik? Nima uchun o'ch buluti sellarini yog'dirmas? Nima uchun kuch tangrisi bor kuchila soldirmas? U halokatni seza boshlaydi. U shu orada ma'lum bir vaqt Moskvaga borib ham ishlab keladi. Mana shu taziqlarda, mana shu halokatdan o'zini chetga olish uchun. Lekin baribir o'zini yurtiga kelishga majbur bo'ladi. Tinim bilmay juda ko'p mehnat qiladi. Cho'lpon nafaqat shoir, u yozuvchi, uni kecha va kunduz romani mavjud. U tarjimon, u Gamletni o'zbek tiliga tarjima qilgan va boshqa tarjimalar orasida ko'plar tarjima qilgan. Eng maftunkori, eng go'zal tarjima baribir Cho'lponniki. U publitsist sifatida maqolalar yozadi. Pushkin asarlarini tarjima qiladi. Juda ko'p mehnat qiladi, lekin baribir shundan bir ayb qidiraverishadi. Chunki bu Cho'lponda mana shu maddohvozlikni ko'rmaydi uni atrofidagi odamlar. Undagi vijdon, undagi haqiqat parastlik, undagi el parastlik ularga uyaltiradi. Ularni o'zini ko'rsatgandek qiladi. Ularni oldiga oyna qo'yadi go'yo. Shuning uchun ular ham mana bu qizillar kabi, qizil tuzum kabi ular ham bunga qarshi yopirilishga, bunga qarshi hujumga o'tadi. Qarg'alar bog'larda qag'lashib qoldilar. Bilmadim kimlarning qismati uzilur.
Yong'oqqa yopishib bir changal soldilar. Bilmadim, kimlarning umidi yo'q bo'lur. Oh, qora kunlar tushdi meni boshimga. Qip-qizil qon bo'lib kunlar botadir. Yomon hidga to'lib tonglar otadir. Og'ir kunlar tushdi meni boshimga. Mana bu satırlar ham cho'lponniki. Qarang, u baribir bo'yi egmaydi, baribir yolg'onni qabul qilmaydi. U faryod qiladi. Yetar. Bas. Chekdan oshgandir. Bu qarg'ish, bu haqoratlar. Qo'limda so'nggi tosh qoldi. Ko'ngilda so'nggi intilmak. Ko'zimda so'nggi yosh qoldi. Kuchimda so'nggi talpinmoq. Qo'limda so'nggi tosh qoldi. Yovunga otmoq istarman. Ko'zimda so'nggi yosh qoldi. Amalga yetmak istarman. 1937-yil juda ko'p oydinlarimiz qatori, shoir, olimlarimiz qatori otuvga hukm qilinadi va biz cho'lpondek buyuk shoir, buyuk insondan o'zbek millati, turk millati ayriladi. 37-yilda qamaladi, 38-yilda hukm ijro etiladi. Men cho'lponni yorqin, uni orzularga to'la bo'lgan satrlari bilan bugungi suhbatni tugatmoqchiman. Oydin kechalarda ko'kka ko'z tikib, yorug' yulduzlardan sevgi kutdim men. Har yulduz tig'iga ruh bilan tegib, uzun tunlar bo'yi kutib o'tdim men. Yurganda, turganda har go'zal narsa mening ko'zlarimga sevgi ko'rindi. Ko'nglim quruq emas, yana sevgi bor. Faqat bu sevgida aldanish yo'qdir. Xorgan ko'zlarimda xayol yana bor. Faqat u xayollar nurdan da tiniqdir. Endi har nafasda yana kuyaman. Faqat majnun bo'lib elni sevaman. Unga hurmat bilan bo'yin egaman. Boshimni u uchun dorga qo'yaman. U va'dasini bajardi. U mana shu elga xizmat qildi. Endi baxti uchun qo'ldan kelgancha satrlar bitdi, kurashdi. U o'zini hayotini ehson qildi. Ehson esa hech qachon javobsiz qolmas. Shuning uchun u abadiyat peshtaxtalaridan joy oldi. Uni she'riyat xalqi, millat hech qachon esdan chiqarmas. Aman bo'linglar, ko'rishguncha.